kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 84 to'rtinchi test 16 olti gram noma'lum gazning minus gradus selsiy va 2 atmosferadagi hajmi 4.1 butun litr noma'lum gazni aniqlang demak atmosferadagi universal gaz doimiysini qiymati berilgan buni mendeleyev klaperon tenglamasiga ishlatamiz PV v barobark n bu yerdan nni topamiz molni gazni moli berilmagan bizga ikki atmosfera bosim berilgan hajm to'rt bir litr ekanligi berilgan va mol noma'lum universal gaz do nol butun nol sakson ikki ekanligi berilgan va temperaturani kelvinda qo'yishimiz kerak kelvinga o'tkazish uchun ikki yuz yetmish uchga selsiydagi qiymatni qo'shamiz minus yigirma uch selsiy Demek, Shunayin. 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 Çıkadik, 0 0. bu yerdan kelib chiqadiki 250 kelvin demak 250 yuz ellik kelvinni temperaturani joyga qo'yaman shundan shundan kelib chiqib ix topamiz ikki ko'paytirilgan to'rt butun bir bo'lingan nol butun nol sakson ikki ko'paytirilgan ikki yuz ellik ho'p ushbu qiymatni hisoblasak mol kelib chiqadi bu yerdan 0.4 mol kelib chiqdi demak 0.4 mol modda 16 olti ekan Moddan molni topdik gram berilgandi 16 olti shartda 1 mol moddani topsam bu moddani massasini topgan bo'laman molar massasini demak 16 ni 0.4 ga bo'ladigan yani bo'lsam 40 gramm taqsim mol kelib chiqadi demak massasi mayar massasi 40 bo'lgan moddalarni olishim kerak argon 40, to'g'ri keladi olamiz so 28, sakkiz buni olmaymiz fasfin 34, to'rt buni olmaymiz c 3 H4. demak c uch o'ttiz olti bo'ladi plyus to'rtni qo'shadigan bo'lsak 40 bo'ladi demak buni olamiz azot 28, sakkiz buni olmaymiz bu 34, to'rt buni olmaymiz demak bir to'rt degan javob bo'ldi b variant